Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Saudiyada Benzemani tanqid qilishmoqda. Muxlislar undan norozi. Saudiya Arabistonida Karim Benzemaning ishga munosabatdan norozi bo'lishmoqda. Muxlislar muntazam ravishda tanqidiy postlarni joylashtirishadi. Jurnalistlar esa futbolchining ligaga qiziqishi yo'qligini ta'kidlashadi. Al-Ittihod forvardi shu paytgacha 14 o'yinda 12 ta gol urdi va 4 ta golli uzatmani amalga oshirdi, biroq undan ko'proq narsa kutilmoqda. Saudiya Arabistonidagi mashhur boshlovchi Valid Al-Faraj jonli efirda Karim ustidan jamoatchilikning barcha shikoyatlarini bildirdi. Benzema va muxlislar o'rtasidagi munosabat kundan-kunga yomonlashmoqda. U bir xil darajada o'ynamadi va vaziyatni o'zgartira olmayapti va eng muhimi, u tomoshabinlarga "Men siz bilan shunchaki zavqlanyapman" degandek hech qanday harakat qilmayapti. Ronaldo yanvar oyida kelganda o'ynashni xohlayotganini isbotladi, ammo Benzema buni ko'rsatmadi. U jamoaga yoqmayotgandek tuyuladi. Noqulay holat. Sababini bilmayman degan u. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sof Avia Travel aviakassasi o'z xizmatlarini taklif etadi. Siz bizning aviakassada O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston yo'nalishlari bo'yicha eng arzon narxlarda avia chiptalarni xarid qilishingiz mumkin. Hattoki Sof Avia Travelda kirdi-chiqdi xizmatlari ham mavjud. Narxlar nech pulligiga qiziqasizmi? Narxlarga kelsak, dekabr oyida eng zo'r narx 15,5 rubl. Bizning aviakassalarimiz Moskva va Sankt-Peterburgda ham mavjud. Ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki bo'lmasam Telegram kanalimizga obuna bo'lib, har kungi narxlarni kuzatib boring. Sof Avia eng arzon narxlarda. Biletni faqat bizdan oling. Redcliffe, Greenwood Miyuga kerakligi ko'rinib turibdi. Manchester Unitedning yangi aksiyadori Sir Jim Redcliffe Xetafida ijara asosida harakat qilayotgan Mason Greenwood haqida fikr bildirdi. Mason Greenwood ajoyib futbolchi va buni hamma biladi. U Miyuga kerakligi ko'rinib turibdi. Biz turli variantlarni muhokama qilamiz va eng yaxshi yo'lni tanlaymiz, dedi Redcliffe. Mbappe kelasi haftadan muzokaralarga ochiq bo'ladi. Kylian Mbappe bir hafta ichida passajer ruxsatsiz istalgan xorij klub bilan muzokara olib borishi mumkin bo'ladi. Xabaringiz bor, FIFA qoidalari futbolchilarga shartnoma muddat tugashiga 6 oy qolganda xorij klublari bilan muzokaralar olib borishga ruxsat beradi. Bundan tashqari futbolchilar ushbu klublardan biri bilan dastlabki shartnoma tuzish huquqiga ega. Avvalroq matbuotda Real yanvar oyida Mbappega taklif bilan chiqish haqida ma'lumot paydo bo'lgandi. Madrid klubi kelasi yozda forvardni sotib olishni istamoqda. Husanovning Lansdagi debyut mavsumi qanday baholandi? O'zbek futboli tarixida birdaniga ikki futbolchimiz bir paytda Yevropaning kuchli beshlik ligalarida o'ynamoqda. Italiya seriyasida Eldor, Kaleri, Fransiya yuqori divizionda liga birda Abduqodir Husanov Lans asosi hisoblanadi. 19 yoshli Abduqodir Husanov sekin-asta jamoasining asosiy tarkibidan joy olishga intilyapti. Sports.uz Abduqodir Husanovning statistikasiga e'tibor qaratadi. Iste'dodli legionerimiz Milliy chempionat va Yevropa Chempionlar Ligasida 8 ta o'yinda qatnashdi va umumiy hisobda 439 daqiqadan ko'proq o'ynadi. Husanov Liga 1 turinchi o'yinlarida Metz, Lil, Clermont, Reims va Nitsaga qarshi bahslarni boshlang'ich tarkibda boshladi va ulardan 3tasini to'liq o'tkazdi. 15-inchi turda Montpellier maydonida kechgan bellashuvda 65-inchi daqiqada zaxiradan o'yinga qo'shildi. Abduqodir Husanov joriy mavsumda Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichida ishtirok etgan yagona o'zbekistonlik futbolchi nomini oldi. Hamyurtimiz ko'hna qit'aning eng nufuzli turnirida 2 marta zaxiradan maydonga tushdi. Legionerimizning bu musobaqadagi tarixiy debyuti Londondagi Emirates stadionida Arsenalga qarshi kechgan uchrashuvga to'g'ri keldi. Abduqodir kanonerlarga qarshi 28 daqiqa o'ynadi. Sevilya bilan Lansda bo'lgan to'qnashuvda Husanov so'nggi daqiqada maydonga tushirildi. Lans faoliyatini yoritishda faollik ko'rsatib kelayotgan Lenses.com sayti jamoa muxlislari o'rtasida yangi kelgan futbolchilardan chempionatning birinchi qismida eng yaxshi o'yinchini aniqlash uchun so'rovnoma o'tkazdi. Unga ko'ra Abduqodir Husanov marokashlik yarim himoyachi Nil Al-Aynau va tajribali himoyachi Ruben Aguilar bilan birga kuchli uchlikdan joy oldi. Sanchoga klub topilmasa Manchester United shartnomani buzadi. Manchester United jamoa ustozi Erik ten Hag bilan kelishmovchilik tufayli Jadon Sanchoni chetlatgan. Klub ortiq Sancho xizmatlariga muhtoj emas va uni qanday qilib bo'lsa ham sotib yubormoqchi.
Inglizlar Jadonni sotib olish majburiyati bilan ijaraga berishga ham tayyorlar. Biroq ehtimoliy xaridorlarni Sanchoning maoshi cho'chitmoqda. Shu sababli klub qishki transfer oynasida Vengeriga klub topa olmasu bilan kelishuvni bekor qilishga qaror qilgan. Chempionlar Ligasi g'olibi Faysullayevga e'tibor qaratdi. Abosbek Faysullayev o'zbek futbolining eng yorqin tarbiyalanuvchilaridan hisoblanadi. Bir yil muqaddam uni yurtimizda ham ko'pchilik yaxshi tanimasdi. Katta futbolga qadam qo'yishi bilan o'z salohiyatini namoyish eta olgan Faysullayev o'zbek futbolida o'z o'rnini topib bormoqda. Sportzo'z portali o'zbekistonlik muxlislar e'tiboriga rossiyalik futbol ekspertlarining Abosbek Faysullayev haqidagi fikr-mulohazalarini havola qilishda davom etadi. Dmitriy Alinechev, Lokomotiv, Spartak, Porto sobiq futbolchisi, Yevropa Ligasi va Chempionlar Ligasi g'olibi. Chempionatdagi plyuslar haqida gapirsam, menga Faysullayev juda yoqdi. Bu CSKA uchun juda zo'r transfer. Pinyayev barqaror bo'lmasa ham iqtidorli o'yinchi. Tyukaven va Spersianni ham mavsum kashfiyotlari deyish mumkin. Bu o'yinchilar o'z iqtidorini namoyish qilishda davom etsa, Yevropaning kuchli ligalariga o'tish imkoniyati bor. Konstantin Alekseyev, jurnalist. Abos Faysullayev tezkor oyoq harakatlari va muntazam o'tkir hujumlar degani. Boshda moslashish uchun juda kam vaqt sarfladi va yil oxiriga borib 20 yoshli o'zbek hammasini joyiga soldi. Oxirgi 8 ta uchrashuvda 1+8 ball. Abos kutilmaganda CSKA ning haqiqiy yetakchisiga aylandi.